Ha, quyonchi? Namuncha qancha kuchim kerak emas sizga yana? Men senga o'zim telefon qilaman dedim-ku, namun shunaqa ishlayotgan joyimgacha kelyapti. Turishingizni qarang, qachongacha bunaqa yurasiz? Meni ham orzu havaslarim bor, qachon ko'rsangiz oqaradi. Sabr toqat bilan hamma narsaga erishiladi. Qanaqa sabr? Qachongacha o'sha simlaringizni quchoqlab yuraverasiz? Adam sizga aytuvdilar-ku, normal ishga olib kirib qo'yaman deb. Yo'q, kasbingizni o'zgartirasiz, bo'lmasa xayrlashamiz. Samira, men kasbimni o'zgartira olmayman, bilasan. Bu meni ota kasbim. O'g'lim sinmo beri. Bo'ladi azijon. Ana bo'ldi bola. Bu ishda ikkita qoidani esingdan chiqazma. Nima qoida azijon? Birinchi qoida, har doim to'p bilan ishlayotganingda oldin shitni o'chirib, keyin shit. Ikkinchi qoida, qo'llaring doim quruq tursin, chunki nam to'p ko'ziga tortadi. Tushundim azijon. Demak, tanlovni qilib o'psiz. Sog' bo'ling. Mehruz aka, nima faqat elektroliderga kelib narsa olamiz? Bitta do'konda bizga kerak bo'ladigan hamma narsa bor. Uni ustiga narxi ham urizordan arzon. Stoyankalari ham qarab, mashinaga rasa qulay. Ketdi. Okey, spiskadagi narsalarni tezlashtirib, aytgan joyingizga yetkaztirib beramiz. Rahmat aka, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Alo, O'labbek. Qatta? Xo'p, hozir yetib boramiz. Ketdi, ish bor. Voy bolam, o'g'lim operatsiya paytida ham svet ketadimi? Xavotir olmang oyijon, shahar eng zo'r elektrikni chaqirib qo'yganman. Mana oyijon kelishdi. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Yuringlar, aka ko'rsataman. Baraka topinglar bolalar. Ona, siqilmang, hali ukam ko'rmaganda bo'lib ketadi. Voy, ana svet keldi. Rahmat aka, joningiz sog' bo'lsin. Ikkita elektrik kelib men eplolmagan endi. Baraka topinglar aka. Sog' bo'linglar. Adasi bo'ldimi? Rahmat sizga kattakon.